Minora. Lekin bugun biz bu minorani remont qilamiz. Ammo bu oddiy bo'lmaydi. Bizni 10 tadan ortiq horror modlar ta'qib qiladi va har bir horror mod chiqqanda inamizni ko'ramiz. Bu horror modlar bizni minorani remont qilishimizga to'sqinlik qiladi. Yuragi qushlar urmasin, desam ham kuraveradi. Shuning uchun menga gururinglar. Yo, what's up, nigger? Bola o'ynachilar, tushungan bo'lsanglar, biz mana shu minorani to'g'irlashimiz kerak. Xo'p, biz qayerdamiz? Qaysi? Wow, o'zi hozir boshladim. Okey, bolalar, bizani juda ko'p horror modlar kutib turibdi hozircha. Mana birinchisi mana bu nigger. Xo'p, endi biza mana shu nas bosib ketgan minorani to'g'irlashimiz kerak. Okey, bu yerga метка qo'yib oldik. Mana bu bizlarning uyimiz, yo'qolib qolsak, mana shu yerdan topib kelaveramiz. Xo'p, hozircha bitta nigger bizani pastdan kuzatib turibdi. What the fuck? Aha. Bu qachon ketadi? Bola obunachilar, bizada nimalar bor? Bu yerni bir tekshirib ko'ramiz. Xo'p, bizada bolta bor. Yo'qol, kerak emassan. Xo'p, sandiqda ichida nimalar bor? What the fuck? Qurol. Yo'q. Okey, bular bular bizlarning qurollarimizni qilib bo'lar ekan. Qaranglar, qaranglar, 999999. Okey, ana unga o'tib ko'ramiz. Qanday qurol olgandan keyin o'sha chetga qoladi. Endi biz mana shu yerni to'g'rilab chiqamiz. Xo'p, bu yerda nimalar bor? Bu qanaqa minora o'zi? Yo, nas bosib ketdi. Yo, o'sha hech nima qolmagan. Bu yerda qurollarni olib olamiz, bolalar. Okey, bizga birinchi o'rinda daraxt kerak. Biza bu minorani daraxtdan. Nima bo'ldi? Tepacha. Hech qanday daraxt kerak emas. Men shu yerda umuman chiqmayman. Okey, ana daraxtlar yo'qoldimi, yo'qoldimi? Qayerdan chiqsam ular? Okey, yo'qoldi. Ko'vollar, biz ana bu yerga borib daraxt olib kelishimiz kerak hozir birinchi o'rinda. Zinalarni ham to'g'irlash kerak ekan. What the fuck? Bizlarning birinchi kunimiz. Xo'p, bular qanaqa qurol? Yo'q. Shotgun. Okey, ovoz chiqarmaslik kerak, ovoz chiqarmaslik kerak. Orqamda qurolim turibdi. Snayper. Ana yerda kimdir bor. Nimaga unaqa to'g'richa narsa qurilgan yo'qda? What the fuck? Menga qarab turibdi. Menga qarab turibdi. Bro, yaxshilik haqida gaplashaylik. Nima u yoqqa turolgansiz? Men aynan daraxt olib kelaman degan paytim turolgansiz siz. Yo, what the fuck? Oldindagi daraxtdan foydalanamiz birinchi o'rinda. Haliyam turibdimi? Ana, iflos. Xo'p, menimcha, bu minorani to'g'irlash bizga ancha qiyin bo'ladi. Yo, bitta snayperimiz bor-ku bizani. Basharingga yo'g'im. O'q ta'sir qilmay ekan. Men bo'lsam bizga qurollab yurib qo'ygan. Okey, ana yerdagi daraxtni ham chopib kelamiz. Yo'qolsa kerak menimcha, yo'qoldimi? Hozircha hammasi yaxshi. Bizga hech nima xavf solmayapti. Atrof to'la otlar. Okey, bu daraxtni ham olib olamiz. Okey. O, minorani qaranglar, dahshatligini. O'tlar, o't bosib ketganmi joy. O'tlayapmiz. Bemalol yuribman. O't qoldirsak ham bular bolalaydi. Hozircha hech kim bizga xavf solmayapti. Lekin juda ko'p mod. What the fuck? Haliyam turibdi ana flot.